Aleyküm kanalımız obunachilari ve bizni ham ko'rib turgan aziz YouTube ishqibozlari. Akalarimiz so'rashganda imini Ilhomjon akamizni komentariyalarini o'qib qolgandim. Somon beda preslarni masalan ko'rsatib o'tgan ukajon deb. Gabio akalar sizlarning talablaringiz biz uchun birinchi o'rinda mana porterda biz sentrda Kurkat qishlog'idamiz. Mana shu Kurkat qishlog'i bugun yakshanba. Sentrimizga taruzchalar ham chiqqan mana taruzlar ham chiqib qoldi mana. Taruzlar qimmat hali sal 20 somon 30 somondan bo'lyapti. Va mana preslarimiz bor, somon preslar lalmilarniki hozir borib, kamina gapirib, narx-navolarni aytib o'tamiz. Mana shu akalarimiz mana mana shu porter egalari. Bo'ldi, mana boshlab. Nasimjon, kelasan qayib ketyapsan. Mana shular pres olib sotadiganlar. Bobir, Bobirlar. Mashla Bobirlar mana. Qaysi preslar? Masalan qanchadan bo'lyapti? Aytib o'tinglar axir. Bobir 22 bo'lyapti. 22. Mana shu pres. Beramiz, beramiz. E, dastavka bor Kurkatni o'ziga. 22 somondan olib borib tushirib berishlaring ichida yo yana 50 somon porterga ham berasizlar deysizlar. 22 olib borib o'zlar tushirib beradi. Bobir. San portering qaysi? San bo'sh turibsiz kelgan. Tuz domatini sarqidagi ber. Bu kimniki bu? Rahimniki emasmi? Sizdanmi bu? Bobir. Bu Farhod akaniki. Bu Farhod akaniki. Bu qayerga, qayerdan keyin Zafirobodnikimi qayerga? Lalmami yo'q. 26. Bu o'z qanchadan olib tushirib beryapsizlar? 22. 22dan. Ha, yaxshi. Lalmaniki masalan, bu bug'doy pres, somon pres, nima masalan? Arpa pres masalan, arpalar qanchadan bo'lyapti? Arpa ham 22. Arpa ham 22, bug'doy ham 22 mi? Beda pres-chi? Beda pres 26. Beda pres muncha 26 bo'lib ketdi. Mana boshlar 26. Bobir, telefon nomeringni aytib o'r. 92 92 904 88 84. Bemalol mana telefon qilaverasizlar. Mana shu Kurkatni 7 ta 8 ta mashinalarda mana tayyor turibdi. Hozir sira telefon qilsangiz, sira uylanga 22 dan borib, shuni tushirib ham tashlaydi mana. Mana Dilshod akamiz nomerini aytib o'tamiz. Bir 100 gektar yeri bor, bir 1000 ta bir presi bo'lsa kerak. Presdan muammo yo'q. Ammo narx sal hali ham baland, narx tushmadi. Dilshod nomeringni ayt. 92 717 22 23. Dastavkasi 21 somon. Ana dastavkasi bilan 21 somon mana mana shu. Baxtiyor akamiz o'g'illari Dilshodjon bular 21 somondan olib borib o'zim tushirib ham beramiz deyaptilar. Sizlar dalallaring mana bu Bishturba tarafdanmi? Avtorada. Avtorada. 21 somondan o'zim tushirib ham olib beramiz deyapti. Endi bu Bobirlar sal yukrasi bor, unisi bor, kamuna olib sotishi bor, shu bir so'm farq qilyapti. Mana akalar bemalol telefon qilaverasizlar. Mana yana o'tib ketyapti mana. Pres ko'p, presda muammo yo'q mana. Shuncha gazlilar turibdi mana bu yerda, shuncha porterlar turibdi. Ammo hali ham narx salgina qimmatroq. Chunki bu yil lalmalarda suv bo'lmagan. Qonchida aytishyaptiki, qonchini o'zida dasha 30 somondan presladi. Qonchida 30 somon ekan. Bizda hali ham sal 22. Shu bilan roligimizni nihoyasiga yetdik. Yana so'ranglar, gapi qo'ldan kelgancha nimani so'rasalaring, olib borib rolik qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar o'rtoqlar, sizlarni faqat poddersga like va videomizni o'z do'stlaringizga ham podelitsa qilib yuboringlar. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz.